Davom etamiz. 26-savoldan yana boyagidek test tushyapti. Mana qora yomon. Qora yomon so'zini olib boramiz. Qora yomonga qimmat tushmaydi, hofiz tushmaydi, muxlis tushmaydi, janjal tushmaydi, baho tushmaydi, sovuq tushishi mumkin. Birga f javobini oldik. Endi ko'ramiz. Bir f, b da ham f, demak ikkita s bilan d chiqib ketdi, a bilan b ni ko'ramiz. Ikkini topsak o'zi javobimiz chiqadi. Narx, qiymat. Narx, qiymat, qimmat tushmaydi, chunki qimmat sifat so'z turkumi, tepadagi ot so'z turkumi va baho bo'ladi. 2 ga e bo'ldi. Demak, javobimiz o'z-o'zidan chiqdi. B javob bo'ldi. Mana oson yetishish usuli. Endi ko'rib qo'yamiz qolganlarni ham. Shinavanda, havaskor. Mana javobimizda 3 ga s turibdi. Shinavanda, havaskor, muxlis, to'g'ri. Endi bu yog'ini topishish oson bo'ladi-da, boshini topasiz. 4-chisida sho'rish, g'avg'o. Javobida d turibdi. Demak, d janjal. Demak, to'g'ri topdik. Javob B bo'ldi. 27. Faqir, yo'qsil, miskin. Demak, bir-biriga ma'nodor so'zlar. B javobda qabih, razil, nafrat. Qabih, razil ish, qabih ish to'g'ri tushadi. Nafrat endi boshqa narsa. Avval, badas, qadim. Avval qadim tushadi, badas tushmaydi. D javob ko'nmoq, unmoq, rozi bo'lmoq. Ko'nmoq, rozi bo'lmoq tushadi. Unmoq tushmaydi. Unmoqni o'rnida unamoq bo'lish kerak. Bitta a harfi tushib qolgan. Shuning uchun xatolik bo'ldi. Siz tez o'qib ketasizda, buni xatoligini ko'rmasligingiz mumkin. Shuning uchun e'tibor berib o'qing. Bitta a tovushini yo'qligi, demak, savolni javobini noto'g'riga chiqaryapti. 28-savol. Izlamoq, topmoq, qidirmoq. Izlamoq, qidirmoq tushadi, topmoq tushmaydi. To'g'rimi? Izlaysiz, qidirasiz, topish endi boshqa jarayon. B javob totli, shirin, shakar. Totli, shirin tushadi, lekin shakar ot so'z turkumi tushmaydi. S javob to'g'ri. Avzo, vajohav, siyoh. Xo'p, aniq, ayon, porloq. Aniq gap, ayon gap, lekin porloq endi boshqa narsa, sifat so'z turkumi bo'lib qolgan. 29. Kamchilik, nuqson, ayb. Hammasi demak ot so'z turkumi tushdi. B javob natija, yakun, marra. Natija, mana yakun, marra tushadi, lekin natija tushmaydi. S-da narsa, buyum, xomashyo. Narsa, buyum tushadi, endi xomashyo boshqa narsa. D javobda sifat, puxta, pishiq. Puxta bilan pishiq tushadi, lekin sifat tushmaydi. Xo'p, 30-savol. Javob B. Bashar, shaxs, kishi. Bashar degani inson degani. A javobda nafis, nozik, ozg'in. Har qanday nafis narsa ozg'in bo'lmaydi, har qanday ozg'in narsa nafis bo'lmaydi. Shuning uchun ma'nosidan chiqib ketdik. S javob satang, fason, moda. Endi boshqa narsalar fason, modasi tushadi, satang tushmaydi. D javob mujmal, tayin, muhmal. Mujmal, muhmal tushadi, tayin endi boshqa narsa. Mujmal arosat narsa, tayin aniq narsa. Shuning uchun ma'no jihatidan tushmayapti. 31. To'g'ri javob D. Olifda bashang, purim. Hammasi demak o'sha olifda ma'nosi kelyapti. A da nur, yog'du, porloq. Nur bilan yog'du tushadi, porloq tushmaydi, sifat so'z turkumi. B da gardun, samo, koinot. Samo bilan koinot tushadi, gardun dunyo degani. Shuning uchun tushmaydi. Samo, koinot endi falakka oid. S javobda taom, yemish, non. Taom bilan yemish umumiy nom bilan ataladi, lekin non bularga tushmaydi. 32-savol. To'g'ri javob S. Nifoq, ixtilof, qarama-qarshilik. Hammasi demak qarama-qarshilik ma'nosida keladi. A javobda qadam, odim. Qadam bilan odim ot so'z turkumi tushadi, yugurmoq tushmaydi. B javobda qaltis, nozik, noo'rin. Qaltis masala, nozik masala tushadi, noo'rin tushmaydi. D javobda jo'shqin, qizg'in, yorug'. Jo'shqin, qizg'in tushadi, yorug' tushmaydi. 33-savol. Hop. 33 bu tarafda ekan. Qani, mana 33. Demak, javob B bo'ldi. Layoqat, o'quv, talant. Layoqati bor o'shanga, talanti bor, o'quvi bor deymiz. A javobda amri mahol, dushvor, mashaqqat. Amri mahol bilan dushvor tushadi, lekin mashaqqat ot so'z turkumi. S javob qomat, kelbat, o'lcham. Qomat bilan kelbat tushadi, o'lcham endi boshqa narsa. D javob siyoh, zulmat, qora. Zulmat, qora
zulmat ot, siyoh demak qora ma'nosida keladi. Demak qora ot bo'lib qolgan, sifat bo'lib qolganligi uchun tushmaydi. 34-savol. Yoqa, bo'y. Qarang, yoqa, bo'y. Nomard qo'ymoqqa tushadimi? Qattiqqa tushadimi? Yengga tushadimi? Sohilga tushadimi? Suqqa. Demak mana bu yengga tushadi, to'g'rimi? Mana yoqa, bo'y yengga tushadi. Birga javob D bo'lyapti. Birga Xo'p. Yoqa. Ko'raylik qolganini. Agar mana qarang, birinchisini chiqara olmasangiz, yoqa, bo'y. Yoqa, bo'yga mana bu yeng yoqaga tushmayapti-da. Nimaning bo'yi bor, nimaning yoqasi bor? Xo'p, qarang, nomard qo'yma qattiq yengil. Ha, sohilning yoqasi bor, ha? Sohil yoqasida, sohilning bo'yida tushishi mumkin. Yoqaga tushmadi-da birinchi topganimiz. Shuning uchun endi qarang. Birga eni olib turamiz hozircha. Qolganini ko'ramiz. 2da mana javoblarni hali ochganim yo'q. Badnafs, ochofat. Badnafs, ochofat. Nomard tushmaydi, qo'ymoq tushmaydi, qattiq tushmaydi, yeng tushmaydi, sohil suq tushishi mumkin, to'g'rimi? Suq tushadi. 2ga F ni oldik. 3ga daf etmoq, ko'mmoq. Qo'ymoq tushadi. Qo'yib keldik, qabrga qo'yib keldik deydi. 3ga B javob tushdi. 4ga ziqna, xasis, qattiq tushdi. 4ga S tushdi. Endi aytamiz. 1ga qaniydi? E bo'ldi. 2ga badnafs. Ko'rdingiz? Agar shunday bajarsangiz, vaqt ko'p ketadi. Boya men aytgan yo'ldan borsangiz oson bo'ladi. Mana qarang, endi javoblarni ochaman. Yoqa, bo'y 1ga bo'ldi. E bo'ldi. Sohil mana 1ga E bo'ldi mana. 1ga E javoblar. Mana A bilan D chiqib ketdi. 1ga E javob, B bilan S da bor. 2ni ko'rmaymiz. 2ga F tushdi. 3ni ko'rsak bo'ldi. 3ga oldik, dafn etmoq B. 3ga B bo'ldi. 3ga B qaysi javobda? Mana S javobda. Javobimiz chiqdi. S javob, demak to'g'ri ekan. 35-savol. Himmatli, tanti, mard. Mard odam, tanti odam, himmatli odam. Endi B'da umr, hayot, vaqt. Umr bilan hayot tushadi, vaqt tushmaydi. S quruq, qattiq. Quruq boshqa narsa, quruq boshqa narsa, qattiq boshqa narsa. D javob dag'al, teskari, to'n. Demak, bu ham ma'no jihatidan tushmaydi. 36-savol. S javob tarzda, ravishda, tahlilda. Shu tarzda, shu ravishda, shu tahlilda. A javobda armog'on, tuhfa, saxovat. Va mana bu armog'on, tuhfa, sovg'a bo'lganda tushardi, saxovat bo'lganligi uchun xato javob chiqdi. B javobda ko'lanka, soya, iz. Endi ko'lanka bilan soya bir-biriga tushadi, lekin iz so'zi tushmaydi. Iz endi boshqa narsa. D javob sodda, oddiy, tabiiy. Sodda, oddiy bo'lishi mumkin, lekin tabiiy boshqa narsa, boshqa ma'noni anglatyapti. 37da A javobda tayyor, hozir shay turibdi, hozir turibdi, tayyor turibdi. B javobda savdoyi, telba, jinnilik. Savdoyi telba tushadi, jinnilik bu javobda tushmaydi. Ot so'z turkumi bo'lib qolgan. Sada tilanchi, gado, sadaqa. Demak, tilanchi bilan gado tushadi, sadaqa endi ularni oladigan narsasi. O'shalarga aloqador, lekin so'z turkumi jihatdan tushmaydi. Tilanchi bilan gado shaxs oti, sadaqa narsa oti. D javob fahmlamoq, anglamoq. Fahmlamoq, anglamoq tushadi, o'qimoq bunga tushmaydi. 38-savol. Demak, S javob to'satdan, nogohon, ittifoqa. To'satdan kelib qoldi, nogohon kelib qoldi, ittifoqa kelib qoldi. A javobda urush, muhoraba. Urush bilan muhoraba tushadi, harbiy tushmaydi. B javobda ildam, jadal, tezlik. Ildam bordi, jadal bordi, tez bordi desak tushar edi, lekin bu yerda tezlik bo'lib qolgan, ot so'z turkumi shuning uchun tushmaydi. D javob xushxabar, mujda, yangilik. Xushxabar olib keldi, mujda xabar olib keldi. Demak, bu ham tushmadi. Hop, 39. To'g'ri javob S, o'jar, tixir, battol. A javobda zora, shoyat, mabodo. Mabodo, shoyat. Zora, shoyat bilan zora tushmaydi ma'no jihatdan. B javobda chora, imkon, ilojsiz. Chora biror narsaga imkon topish, imkon, ilojsizlik, iloji yo'q, biror narsani qilish mumkin emas, iloji yo'q degan, demak ilojsizdan chiqib ketdik. D javob chek, xat, bepayon. Chek, xat degani chegarasi mavjud bo'ladi bularda, bepayonda chegara mavjud bo'lmaydi. Shuning uchun bu javobdan ham chiqib ketdik.
Hop. 33 ga keldikmi? Hop. Amr mahol, dushvor, mashaqqat, layoqat, o'quv, talant, qomat, kelbat, o'lcham, siyoh buyumlar bajardik. Mana qarang, 40. Chiqim, xarajat, sarflash. Chiqim bilan xarajat tushadi, lekin sarflash tushmaydi. Fe'l so'z turkumi. Epchil, chaqqon, yugurdak. Epchil, chaqqon tushadi, yugurdak tushmaydi. Aftidan, chog'i, chamasi bo'lsa tushar edi, chama bo'lib qolgan. Iloj, imkon, yo'l. Ilojini topdi, imkonini topdi, yo'lini topdi. Hop, 41. Yomon, rasvo, pachava. Ishlar yomon, ishlar rasvo, ishlar pachava. Bajobda shubha, gumon. Shubha bilan gumon tushadi, ishonch tushmaydi. G'urur, kibr, havodor. G'urur bilan havodor, kibr bilan havodor tushadi, g'urur tushmaydi. Da javobda qasos, intiqom, olov tushmaydi bu javobda. 42. Talant, salohiyat, malaka. Talant, salohiyat tushadi, malaka tushmaydi. Qarindosh, avlod, jigar tushdi. Qattiq, metin, zabar. Demak, qattiq metin tushadi, zabar tushmaydi. Peshana, manglay, ter. Peshana bilan manglay tushadi, ter endi boshqa narsa. Peshana, manglay insonni uzv qismi, ter endi boshqa narsa. 43. Saz, sazo, unsiz. Sado bo'lsa tushardi. Bada, gardun, dunyo. Gardun bilan dunyo tushadi, lekin ko'k tushmaydi. Sajobda oson, yengil, og'ir. Oson, yengil tushadi, og'ir tushmaydi. Da javobda hammasi parvarish, tarbiya, qaruv. Parvarishga bog'liq, tarbiyaga bog'liq, qaruvga bog'liq. 44. Qittay, jitcha, birpas. Qittay bilan jitcha tushadi, lekin birpas tushmaydi. Bada, sho'rlik, o'ksiz, notavon. Sho'rlik qiz, o'ksiz qiz, notavon qiz. Sada, baribir, farq, ahamiyat. Bular bir-biriga tushmaydi. Da javob makkor, hiylagar, mug'ombirona. Makkor, hiylagar, mug'ombir bo'lsa tushar edi. Mug'ombirona, ya'ni ravish so'z turkumi bo'lib qolganligi uchun tushmaydi. 45-savol. Avval, oldin, eski. Demak, avval oldin tushadi. Demak, ravish so'z turkumi, eski tushmaydi, sifat so'z turkumi. Aylanma, doiraviy, halqa. Doira bo'lganda tushardi, doiraviy bo'lib qolganligi uchun tushmaydi. Javob askar, soldat, harb. Askar, soldat tushadi, harb tushmaydi. Da javob mufassal, mukammal, to'liq. Mufassal asar, mukammal asar, to'liq asar tushdi. 46. Javob begona, notanish, yot odam, notanish odam, begona odam. Shoshil, tig'iz, bevaqt. Demak, bular bir-biriga tushmaydi turli xil so'z turkumida. Va javob xushomadgo'y, yaltoqlik, tantiqlik. Yaltoqlik, tantiqlik, xushomadgo'y, boshqa narsalar. D. Chin, rostgo'y, to'g'ri. Chin, to'g'ri tushadi, lekin rostgo'y tushmaydi. Rost bo'lganda tushar edi. 47. Soz, yaxshi, go'zal. Endi bular soz bilan yaxshi tushadi, go'zal tushmaydi. Shod, masrur, xurram. Shod, masrur, xurram tushadi. Bo'sh, muloyim, yumshoq. Bo'sh, yumshoq tushadi, muloyim tushmaydi. Sust, past, dangasa. Demak, bular sust bilan past tushadi, dangasa tushmaydi. 48. Oz, nozik, oriq. Ozg'in bo'lganda tushishi mumkin edi. Bajavob nadomat, pushaymon, afsusli. Afsus bo'lganda tushardi, afsusli bo'lib qolgan. Arang, zo'rg'a, o'lib tirilib. Arang bajardim, zo'rg'a bajardim, o'lib tirilib bajardim degan gapida. Demak, ana shu javob tushadi. 49. Tegra, qurshov, tomon, boshqa narsalar. 49. Qurshov, tegra, girt. Chegara ma'nosida, aylana ma'nosida. Atama, termin. Atama bilan termin tushadi, so'zlashuv tushmaydi. Qaramoq, boqmoq, nazar solmoq bo'lsa bo'lar edi sada, lekin nazar bo'lib qolganligi uchun tushmaydi. Dada, aloqa, bog'lanish, robitaviy. Demak, bular ham tushmaydi. 50-savol. Begona, yot, yovqur tushmaydi. Vahima, qo'rqinchli, qo'rqinch, mudhish, demak tushmaydi ma'no jihatdan. Qallob, firib, makr, demak sifat va ot bo'lib qolgan. To'rdada abas, foydasiz, behuda. Va nihoyat mana 50 ta testimiz tugadi. Barchasini tekshirib oldingiz degan umiddaman. Kimda qanday natija yozib qoldiramiz.